yodingizda bo'lsa sizlar bilan object oriented programming ya'ni obyektga yo'naltirilgan dasturlash bilan tanishib chiqgandik obyektga yo'naltirilgan dasturlash bir muncha o'zining katta qulayliklariga ega kodlarning qisqaligi va aynan kod yozish vaqtida bir muncha mukammal ancha tushunarli funksiyaga qaraganda aynan shuning uchun biz hozirgi vaziyatda mana bu funksiya ko'rinishida yozilgan videolarimizdan voz kechamiz va klass ko'rinishiga o'tkazamiz keling birinchi navbatda django class based views deb yozamiz qidiruvda va django project nuqta com saytiga kiramiz va e'tibor qiling bizda qanday qilib funksiyalarni klass ko'rinishiga o'tkazish bo'yicha basic ekxamplelar bor birinchi keling ko'ramiz template vie orqaga qaytarish haqida gap ketyapti ya'ni agarda de, oddiy de bitta hshtmni orqaga qaytarish kerak bo'lsa shunchaki templayte viedan foydalanish kerak ekan ushbu kodni keling tekshirib ko'ramiz bizda allaqachon serverimiz yoqilgan urlimizga o'tadigan bo'lsak biz bundan oldin mana bunday funksiya chaqirib turgandik edik vni ichidagi about funksiyasini endi mana shu kod o'rnida shunchaki mana bu kodimizni tashlaymiz template templayt Django views generic dan import qilishimiz kerak mana shunday endi template namimiz albatta to'g'ri bo'lishi kerak keling vieni ichiga kiramiz va tekshirib ko'ramiz ha about.html tochka to'g'ri endi about, about pagimizni tekshirib ko'radigan bo'lsak sahifamizni yangilab e'tibor qiling bizda formamiz yo'qoldi sababi biz bundan oldin mana bu funksiya orqali formani jo'natib turgandik mana bu yerda mana kontekst orqali forma jo'natib turgandik endi esa biz shunchaki template response orqaga qaytaryapmiz davom etamiz mana bunday ko'rinishda orqaga qaytarishingiz ham mumkin ekan shbu kodimizdan nuzxa olamiz va endi bu kodimiz vieda bo'ladi bu kodimizni vieda tashlaymiz jango vie genericdan template vieimiz import qilinishi kerak ekan mana bu yerda import qilamiz ajoyib endi about view nomli klass yaratdik va ushbu klassimiz templayte viedan nasl oldi ushbu template view ichida turli xildagi kodlar yozilgan oldindan tayyorlab qo'yilgan ushbu kodlar bizga aynan mana shu templateimizni orqaga qaytarib berishga yordam beradi keling endi URLimizda mana bu yerda template view o'rnida views about view. lekin shunchaki class nomini chaqirib qo'yishning o'zi kifoya emas dokumentatsiyada aytilishi bo'yicha demak sv metodi chaqirilishi kerak aynan smi sv metodi chaqirilishi orqali siz ushbu klassga murojaat qila olasiz svev metodining ichiga o'tamiz vening ichiga o'tish uchun hozir menda macda commantni bosib turgan holda sichqonchani chap tomonini bosib ichkariga kirib oldim windowsda calterl orqali ushbu ish amalga oshiriladi windows va linuxda boshqa klaviaturalar bo'lganda demak svni ichiga e kiramiz mana bez nuqta pi fayliga kirdik sve metodini ko'rib turibsiz ushbu metod ichida turli xildagi qandaydir kodlar yozilgan turli xildagi metod nomlarini olib renderlar qiladigan kodlar mavjud ushbu kodlarga juda ham chuqur to'xtalmaymiz faqatgina biz ushbu tayyor yozilgan metoddan foydalanamiz xolos metodimizni chaqirdik joyida endi xo'sh serverimiz qayta yondi sahifamizni yangilab ko'radigan bo'lsak hech qanday o'zgarish bo'lmadi demak muvaffaqiyatli keldi sahifamiz endi templayte vieimizni o'zining ichiga o'tib ko'radigan bo'lsak template view ga bosamiz template view ga bosgan vaqtimizda e'tibor qiling bizda mana bunday kod yozilgan ekan get qabul qilingan va qandaydir render to responslar yaratilgan umuman olganda ushbu yozuvimizni quyidagicha qilib oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam bizda orqa fonda get metodi qabul qilinyapti get metodi ya'ni get zapros foydalanuvchimiz ushbu sahifaga so'rov jo'natgan vaqtda albatta biz get zapros qabul qilardik get zapros orqali bizda request va turli xildagi argumentlar va karkslar keladi keling endi requestni import qilib printlashtirib ko'ramiz ajoyib serverimiz qayta yondi endi sahifamizni bitta yangilaydigan bo'lsak biza e'tibor qiling xatolik yuz berdi sababi sen hech qanday respons orqaga qaytarmayapsan deyapti haqiqatda ham biz hech qanday respons orqaga qaytarmadik shunchaki rekuvestni ekranlashtirib ko'rdik va bu yerda e'tibor qilamiz vc request keldi ushbu requestimiz xuddi mana bu funksiyamiz qanday request qabul qilgan bo'lsa xuddi shu ishni amalga oshirib beryapti umuman olganda metod nomini qo'yish orqali biz ruxsat oldik ushbu metodga endi biz bundan oldin get metod orqali murojaat bo'lganda mana bu kodimizni orqaga qaytarib turgandik keling endi shu kodimizni orqaga qaytaramiz hozircha bizga hech qanday kontekst kerak emas mana return albatta kerak return orqali render qilib yuboryapmiz istasangiz mana bu yerda template name yozilgan ushbu template name dan foydalanishingiz mumkin albatta obyektga yo'naltirilgan dasturlash bo'lgandan so'ng mana shunday ko'rinishda yozish kerak bo'ladi endi serverimiz yangilandi sahifamizni ham yangilab olamiz e'tibor qiling yana sahifamiz orqaga qaytyapti xuddi shunday ko'rinishda orqa fonda juda ham ko'p ishlar amalga oshiriladi faqatgina siz qisqa va lo'nda kod yozish orqali kerakli natijaga erishishingiz mumkin endi esa siz ushbu kodni qo'lda yozish o'rniga shunchaki bu koddan qutuldingiz mana shuning o'zi yetarli endi keling ozgina murakkablashtiramiz davom etamiz bizga hozir mana bu yerda kerakli ma'lumotlar bor mana forma orqali jo'natishda demak klass ko'rinishiga o'tish e'tibor qilamiz bizda mana bunday kod bor about kodimiz xuddi shunday ko'rinishda yozilgan request post aniqlashtirilgan tekshirilgan va request getda mana bunday render orqali ma'lumotlar orqaga qaytarilgan endi xuddi shu yozuvimizni biz mana bunday ko'rinishdagi klassga o'giramiz shu koddan nusxa olamiz va mana bu yerga tashlaymiz keling oldingi klassimiz nomi bilan bir xil qilib qo'yamiz about vv mana URL'imizda about vv turibdi demak hech qanday xatolik yuzaga kelmaydi klassimiz bizda klassimiz contact form klass nomini berayotgan vaqtda e'tibor qilamiz chaqirmaymiz klassimizni shunchaki klass nomini o'zini yozib qo'yamiz xolos bizda initial ma'lumotlar mavjud emas shuning uchun bularni o'chirib tashlaymiz template nameimiz esa bizda about html endi get zapros qabul qilingan vaqtda biz nima qilar edik get zapros qabul qilingan vaqtda biz shunchaki kontekst yaratardik mana bunday mana keling mana bu tepa qismdan va formamiz form, esa biz form, form mana bizda form class atributiga biriktirilgan shunchaki mana bu initial kerak emas bizga mana bunday ko'rinishda yozib qo'ysak bo'ldi mana form self form class chaqirilgan vaqtda aynan mana shu yozuvning o'zi bo'ladi mana shuning o'zi ikki o'n besh bir o'ttiz shuning uchun biz self form klassdan foydalanamiz va albatta chaqiruv belgisi bu yerda bo'ladi endi ushbu dikt o'rnida biz kontekstni orqaga qaytaramiz kontekstni orqaga qaytarib oldik endi post qismga o'tamiz albatta mana get metodi orqali get zapros qabul qilinadi. endi post metodi orqali post zapros qabul qilinadi bu yerda esa bizda quyidagicha edi agar post заpros bo'ladigan bo'lsa request post va reqvest faylsni forma ichiga jo'natib yuborayotgan edik endi xuddi shu ishni bu yerda ham amalga oshiramiz form class atributi ichiga ya'ni formamiz ichiga request post va request faylesni kiritib yuboramiz shundan so'ng bu yerda ham form is valid tekshirilyapti validatsiya bor yoki yo'qligi va validatsiya muvaffaqiyatli o'tsa bizda message bor va form save bor ajoyib agarda ha, xatolik yuz beradigan bo'lsa mana bunday errorimiz ham bor demak bu errorimizni else blokida yozishimiz kerak mana else blokida yozib oldik yaxshi formamizni jo'natyapmiz faqatgina bizda http response redirecta turibdi ushbu http response redirektini shunchaki olib tashlashimiz ham mumkin ushbu http response redirecti qanday ishlaydi agar forma valid bo'lsa forma muvaffaqiyatli saqlansa mana shu yerda ko'rsatilgan url ga qaytarib yuboradi aynan sahifani bizda hozirgi vaziyatda bu yerdagi url product about keling biz xuddi shu ye'alga qaytarib jo'natamiz http response redirectni ham import qilib olishimiz kerak http response redirect, redirect bizda django http dan import qilinadi yuqorida qo'yamiz mana bunday ha darvoqe bizda vie nasl olinyapti bu yerda template view dan emas e'tibor qilamiz yaxshilab shu joyda VF'mız, bizda django jango dan import qilinishi kerak ushbu view ning ichida template view ga qaraganda bir muncha ko'proq kodlar yozilgan ushbu view ning ichiga o'tadigan bo'lsak bu, bu yerda kodlarimiz bir muncha boshqacha mana turli xildagi metodlarni qabul qilish uchun metod nomlari yozib ko'rsatilgan bu yerda ham sv metodi bor ajoyib endi keling tekshirib ko'rishimizdan oldin bizda bir muammo bor bu yerda qanday muammo deydigan bo'lsangiz aynan mana shu messejlarni chiqarishimiz uchun biz hech qanday ishni amalga oshirmadik shunchaki message success deganimiz bilan bizda messejlar qayta ishlanmaydi messejlar qayta ishlanishi uchun bizga mana bunday klass kerak bo'ladi keling yaxshisi internetdan izlaymiz jango success message jango form success message Oh form success message mobile no success message with class enabling message xo'sh bizda aytyapti messejlarni chiqarib berish uchun mana bunday html dan foydalansang bo'ladi deyapti yaxshi ha mana klasslar orqali foydalangan vaqtda esa success message miksingdan foydalanish kerak sakcessmesseg missin klassini jang contry messege vsdn import qilib olishimiz kerak keling yuqorida import qilib olamiz mana va ushbu klassimizni ham tashlab qo'yamiz mana bu, bu yerda ajoyib endi messejlarimiz bizga chiqadi endi <coughs> biz messejlarimizni qayta ishlash uchun mana bunday ko'rinishda kod yozib qo'ygandik keling ushbu kodimizni alohida qismga olamiz partsga olamiz messege aynan mana shu qism ichida biz endi o'zimiz yozgan kodlarni emas mana bu yerdagi tayyor kodlardan foydalanamiz bu yerda ham xuddi biz kod yozganimizdek messejlar for orqali aylantirilgan messejning tagiga asoslangan holatda klass berilgan ya'ni qizil bo'ladigan bo'lsa xatolik to'g'ri bo'ladigan bo'lsa yashil rangda mana shunday ko'rinishda chiqarish uchun ajoyib message.html ni alohida faylga bejizga olganim yo'q sababi hozir mana bu yerda endi shunchaki include orqali ulashimiz mumkin va boshqa fayllarda ham bizga kerak bo'ladi hozir seriya darslarimizda products list va product detaillarda ham chiqaradigan messejlarimiz bor aynan shu uchun alohida fayl ko'rinishida olyapman parts messages html ajoyib vimiz tayyor messejelarimiz tayyor endi testdan o'tkazib ko'rish qoldi xolos sahifamizga o'tamiz yangilaymiz sahifamizni va bu yerda kiritamiz qandaydir surat keling scratch png faylni olamiz va submit tugmasiga bosamiz submit tugmasiga bosganimizdan so'ng ma'lumotlar muvaffaqiyatli saqlandi deyapti de. lekin bizga hech qanday rangga bo'yalmadi menimcha bizning o'zimizning eski kodlarimiz yaxshi ishlab turgandi bundan nusxa olaman va wow. endi mana bu yerga tashlayman mana bu yerdagi tekshiruvni olib message blokimiz ichida yozaman mana bunday endi bu kodlar menga kerak emas ajoyib endi sahifamiz g ma'lumotlarni yana qayta jo'natib ko'radigan bo'lsak test test bir ikki uch собачка test nuqta com oltmish yetti qandaydir messege va yana bu safar ham skrthni jo'natamiz va e'tibor qiling bu yerda yashil rangda chiqdi barchasi muvaffaqiyatli ishlayapti umuman olganda asosiy maqsad bu yerda klass ko'rinishiga o'tkazildi aynan kelgusi darsimizda biz qanday qilib produktlarimizni man mana shunday klass ko'rinishda yaratishni o'rganamiz shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi kelgusi darslarimizda ko'rishguncha